Ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasida 9-dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuniga bag'ishlangan aksel korrupsiya haftaligi doirasida korrupsiya rivojlanishimizga to'siq mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Tadbirda ta'lim sifatini ta'minlash maqsadida o'tkaziladigan jarayonlarda korrupsiyani oldini olish bo'yicha shu paytga qadar amalga oshirilgan ishlar va istiqbolli rejalar haqida ma'lumot berildi. Aytilganidek, bu yo'nalishda tizimda qator ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Joriy yilning yanvar va fevral oylarida ta'lim inspeksiyasi ishchi guruhi ta'lim sifatini oshirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarning samaradorligini shaffof va adolatli baholash, korrupsion holatlarning oldini olish va pedagoglarga amaliy uslubiy yordam ko'rsatish maqsadida respublikamizning barcha hududlarida o'rganishlar olib borgan. O'rganish natijalari bo'yicha tegishli vazirlik va idoralarga taqdimnomalar kiritilgan va mavjud kamchiliklarni hamkorlikda bartaraf etish bo'yicha yo'l xaritalari tasdiqlab olingan. Ta'lim inspeksiyasi tomonidan o'qituvchilar, talabalar, o'quvchilar va ularning ota-onalarini ta'lim sohasidagi mavjud korrupsiya holatlari bo'yicha so'rovnomalar o'tkazish orqali fikri ham o'rganib borilmoqda. Pedagog kadrlar attestatsiya jarayoniga hujjat topshirishda dastlab tumanga, keyin viloyatga, keyin respublikaga hujjatlar yetib kelishida yoki o'sha ularning malaka toifasi tasdiqlanganligi haqidagi sertifikatlarni qog'oz ko'rinishida respublikadan tumanga, tumandan maktabga yetib borgunicha turli byurokratik to'siqlar va ayrim holatlarda korrupsiya holatlari kuzatilayotganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu murojaatlarga asosan jarayon takomillashtirildi. Ya'ni 2022 yil 1 yanvardan boshlab pedagoglar endi bevosita uyidan yoki ishxonasidan turib inspeksiyaga murojaat qilish imkoniyati yaratildi veb-sayt orqali. Bundan tashqari ularga yuboriladigan malaka toifasi tasdiqlanganligi haqidagi sertifikatlar ham qog'oz ko'rinishdagisi bekor qilinib, endilikda ushbu sertifikatlar QR kod qo'yilgan holda elektron tarzda ularning elektron pochtasiga yuborilishi amaliyoti yo'lga qo'yilmoqda. Davra suhbati yakunida ta'lim inspeksiyasi va korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi hamkorligida ta'lim sohasida korrupsiyaning oldini olish bo'yicha rejalar belgilab olindi.